Nimaga bu shahar Rio de Janeiro deb nomlanadi? Garchi u daryoda turmasa ham. Ispan va portugal tillarida daryo Rio deyiladi. Shuning uchun Latin Amerikasining ko'plab shaharlari daryolar ustida turib nomi bilan, ya'ni Rio'dan boshlanadi. Biroq ushbu shaharlarning eng kattasi Rio de Janeiro xato bilan nomlangan. Portugaliyalik dengizchilar bu yerga 1502-yil 1-yanvarda yetib kelishadi va daryoning og'zi uchun ko'rfazni olib, unga Rio de Janeiro, ya'ni Yanvar daryosi deb nom berishdi. Daryo keyinchalik topilmadi. Bu nom qachon ko'rfazga va asos solingan shaharga biriktirilgan edi.